Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, akalar. Arashon uz YouTube kanaliga, akalar, eng arzon, eng qulay qo'chqorlar chiqadi, akalar. Bugunga bir 3 partiya, 4 partiya qo'ylarimiz bor, akalar. Oxirigacha ko'rib, like bosib, otangga rahmat deb turasizlar, akalar. Sizlar uchun eng arzonlar chiqadi, akalar. Qurbonliqqacha yemlab, baqib turing, akalar, mana shularni. Xudo xohlasa zo'r foydasini beradi, akalar. 8 oy, 9 oylik qo'chqorlar mana 5 million 600 ming so'mdan Toshkentgacha доставка si ichida ketaveradi, akalar. Fake mek emas, akalar, bular. Toza Hisori Simjun variantidan. Hozir ham ikki mahal yemini yeb turgan, akalar. Badani ham mana, badanini ham o'zidan ko'rib turibsizlar, akalar. 5 million 600 ming so'mdan 10 tasi Toshkentgacha доставка si ichida bemalol yetkazib beraman, akalar. Endi ichidan bitta ikkita tanlab olaman desangiz, kelishamiz, akalar. Bo'ylari 70, 75 shunaqa плюс минус da, akalar. Xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz. Akalar, xudo xohlasa mana ikkinchi partiyamizga 4 dona Qirg'izistondan keltirilgan Arashan qo'chqorlar, akalar. 4 dona. Xudo xohlasa bo'ladi. Bo'ylari 80-85 плюс минус ga olaverasizlar, akalar, bemalol. Badani ham semiz, yemini yeb turgan, xudo xohlasa, akalar. Mo'yin зод ga naslga olaman degan akalarimizga ham bo'laveradi, bemalol tavsiya qilaveraman, akalar. Bular yoshiga keladigan bo'lsa, akalar, bular yosh 10 oy, 11 oylik atrofida to'rttasi. Kimga yoqsa bittadan like bosib, akalar, obuna bo'lib qo'yasizlar kanalimizga. Ularni puliga keladigan bo'lsak, 7,5 million so'mdan Toshkentgacha доставка ichida ketaveradi. Telefon qilaverasizlar, akalar, bemalol. Bitta ikkitani tanlab olaman desalar, kelishadi.